assalomu alaykum uqba ibn omir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldimizga chiqdilar biz sufada edik u zot qay biringiz buthon yoki aqiqqa har kuni borib gunoh qilmasdan va qarindoshlik aloqasini uzmasdan ikkita katta o'rkachli tuya olib kelishni xohlaydi dedilar ey ollohning rasuli hammamiz ham həmm buni juda xohlaymiz dedik albatta biringizning har kuni masjidga kelib alloh azza va jallaning kitobidan ikki oyat o'rganmog'i ikkita tuyadan yaxshidir uchtasi uchtadan yaxshidir to'rttasi to'rttadan yaxshidir adadi qancha bo'lsa shuncha tuyadan yaxshi dedilar u zot ruhiy tarbiya kitobidan muallif shayx muhammad sodiq muhammad yusuf